Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi buyurtmamiz belanchak. Bir qadrdon akamiz nevarali bo'lgan ekanlar, belanchak buyurtma qildilar. Juda noodatiy bo'ldi. Mana Mickey Mouse rasmlarini qo'ydik. Ham noodatiy bo'lgani bilan baquvvat bo'ldi. Pastlariga qo'shimcha profillar berganmiz. Juda chiroyli bo'ldi mana. Mexanizmlari ham yaxshi bo'ldi. Yaxshi mexanizmlardan qo'ydik. Bu belanchakka yotgan bachalar kamida vazir, viloyat hokimi darajasida ko'tariladi. Kimga shunaqa nevaralari, farzandlari viloyat hokimi, vazir bo'lishni xohlasa, bizga buyurtma qilinglar. Chiroyli qilib yasab olib borib beramiz. Uxlab katta bo'lsa, Xudo xohlasa, bosh vazir, viloyat hokimi bo'ladi.